sizlarga zo'r narsa ko'rsataman. Mana bunga qaranglar. Monitorli most yangi qurilgan ekan. Mana mana bu Guanjouni most ekan yangisi. Mana bu tarafda Canton Tower degan o'zini telebashnasi. Bu endi New York bo'lib ketdi. Amerika mana. Xitoy nimalar qilyapti? Bu yo tarafga qarasanglar, monitorli domli. Nechinchi asrda yashayapti bu xitoylar? Mana bu tarafda polni reklamalar, misol uchun kinolarni anonslari qo'yiladigan katta reklamni monitor joylashtirilgan. Mazami? Mana mana bu yerda ko'rsanglar bo'ladi. Mana reklamalar ketdi. Xullas, most buni ustiga bundan sakrasanglar likkilayotgan ekan. Mana u masalan. Video yoqqan bo'lsa bitta like'dan ayamaysizlar. Bu Guanjou, Xitoyi Guanjou shahri. Mana bu ko'l ekan, bu dengizga olib chiqadigan ko'l ekan o'zini. Mana mana bitta qayiqlar. Mana mana bitta o'zbek bolalar. Rasm tushyapti mana. Sergey aka va Abbos aka. Anjonli, Qashqadaryoli, bratan. Moskva, Qafqaz.